Ilgari tumanni markaziga kelib yoshlar bilan uchrashuv bo'lardi. Yoshlar bilan uchrashuvda nima bo'lardi? Medal taqqan, yaxshi bitirgan, ishi bor, yaxshi odamlar bolalarni o'tirib qo'yilardi, shular bilan uchrashlarda shular nima desa gaplashib ketilardi. Bugun biz immunna qishloqlarda uchrashuv qilayotganimiz mana shu bitta mahallani yoshlarini chaqirgan. Maqsadimiz bugun sizlarni tinglash i sizlarni qiziqtirayotgan savollarga javob berish, muammolaringizni yozib olib, muammolaringizni bartaraf etishimiz kerak. Odatda viloyat hokimi bilan yoshlarning uchrashuvi bo'lib o'tishini eshitgan yoshlar salobatli saroyga qora kostyum shim, galstuk taqqancha, qizlar esa bejirim kiyimlar kiyib, sportchilar esa qo'sha-qo'sha medallarni bo'yinlariga taqib tashrif buyurishar edi. Bu jarayonda esa uyushmagan zaruriy ko'makka va ishga muhtoj yoshlar e'tibordan chetda qolib ketar edi. Bugun esa bu jarayon tamomila boshqacha. Bugungi siyosat aynan ushbu toifadagi fuqarolarni aniqlashga va ularning muammolarini hal qilishda yordam berishga qaratilgan hisoblanadi. Samarqand viloyat hokimi Erkinjon Turdimovning navbatdagi yoshlar bilan uchrashuvi Paxtachi tumani Sardoba mahallasidagi yoshlar ishtirokida bo'lib o'tdi. Gulniso Rahmatova madaniyat yo'nalishida ta'lim olgan, u kutubxonachilik asoslarini o'rgangan va o'z mutaxassisligi bo'yicha ishlashni xohlaydi. Ishga qo'yib, kutubxonachi qilib, hamma masalani yechib beradi. Biz yozib so'raymiz. Keyinda yozdirman bu familiyangizni. Mahliyo Muhammadiyeva Paxtachi tumanidagi 6-chi umumta'lim maktabda o'qituvchi bo'lib ishlaydi. Yosh o'qituvchining so'zlariga ko'ra, ta'lim muassasasida laboratoriya jihozlari mavjud emas va elektron doska ham maktabga zarur. Laboratoriya jihozlari juda laboratoriya jihozlari, elektronli doska, kutubxonasiga kitoblar, moliya, xalq ta'lim bo'limini boshlig'i ikkalasi bajartirib berish kerak. Mahliyoning murojaati asosida maktab barcha kerakli jihozlar bilan jihozlanadigan, kutubxona esa yangi kitoblar bilan to'ldiriladigan bo'ldi. Uchrashuvda yoshlar asosan kredit bilan bog'liq muammolari yuzasidan viloyat hokimiga murojaat qilishdi. Bugungi kunda Paxtachida istixonalarda qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish yaxshi yo'lga qo'yilgan. Yoshlar ham ushbu yo'nalishda kredit olishni maqsad qilgan. Bu esa o'z navbatda ularning oilaviy budjetlariga daromad keltirib, turmushlarining farovon bo'lishiga sabab bo'ladi albatta. Paxtachi tumanida aynan biznes maktab tashkil qilish loyiham bor, lekin hozirda bunga mablag'im yetarli emas. Garovga qo'yib kredit olay desam, 45 million atrofida pul kerak bo'ladi, lekin qancha pul? 45 million atrofida. Qaysi bank kim beradi? Mikrokredit bank. Har bir oila tadbirkor bo'yicha. Uchrashuvda Alisher Elnazarov hovlisida 20 sotix yer uchastkasi mavjudligi va bu joyda u issiqxona tashkil etishni maqsad qilib, bankdan deyarli yarim yildan buyon kredit ololmayotganini bildirdi. Issiqxona bo'yicha kredit chiqaruvdim. 5 oy bo'lyapti, 5 oydan beri kreditim chiqarib yurmayapsiz. Shanba kuni kreditimni qilib beraman. Nimaga kredit olasan? Teplisagayda. Malades, teplisang zo'r. Ko'pincha yoshlar bilan uchrashuvda ular tomonidan tibbiyot kollejini bitirgani va hamshira sifatida ishga joylashtirishlarini so'rab murojaat etishadi. Uchrashuvlarda esa barcha tibbiyot muassasalarida belgilangan miqdordan 2-3 baravarga ko'proq hamshiralar mavjudligi tushuntiriladi. Bugungi kunda esa tibbiyot muassasalarida 0.25 yoki yarim shtat birlikda ishlaydigan hamshiralarning barchasi to'liq bir stavkaga o'tkazilmoqda. Ularning ishi to'liq shakllantirilgandan so'ng onlayn navbatlar tizimi orqali hamshiralar ishga olinishi tushuntirib berildi. O'zimda yo'nalishim bo'yicha Paxtachi tuman birlashmasiga hamshiralik ishi bo'yicha buni qilib bera olmayman. Hozir sizni ishga olishim uchun yo birovni ishdan haydashim kerak, yoki bo'lmasa birovniki ikkiga bo'lishim kerak. Mana singlim misol uchun bir stavka ishlayotgan bo'lsa, yarim stavkaga tushirib, yarim stavka qo'yishim kerak. Birovni haydab olsam ham birovning kulfatiga sizga baxt tilay olmayman. Birovni bo'lsa ham u norozi bo'ladi. Shuning uchun biz shunaqa siyosat qilganmiz. Borasidagi navbat turadi tibbiyotga. 143 ta yarim stavka bor. 70 ta shtatda 140 ta odam o'tiribdi. 70 tasini to'liq shtat qilishimiz kerak. Undan keyin qaysi dekretga yoki ishdan bo'shab ketayotgan bo'lsa, ana o'shalarni ishga qo'yishimiz kerak.
Ular işte hammasini işga joylashtirib bo'lgandan keyin, keyin sizga o'xshaganlar navbatga qo'yib, navbat bilan olishimiz kerak. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Shuning uchun hozir sizni ishga ololmaymiz. Lekin mana siz kredit oling, mana hozir birda bozor yaqin qishloq xo'jaligiga. Hammasi mana shu xonadonlar parnikda ishlaydi, to'g'rimi yo'qmi? Parnik qilgan tomorqasiga. Sizga ham kredit olingdagi parnik yo boshqasi qilib beraylik. Sitora Fayzullayeva kompyuter xizmatlarini tashkil etish uchun kredit olgan. Uning so'zlariga ko'ra, bank unga mavjud bo'lmagan qarzni yozib bergan. 2018-yilda Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi orqali imtiyozli kredit olganman 7%dan. Shu yilgi pandemiya sababli men hech qayerda ishlamadim. Kompyuter xizmatlarini tashkil qilganman Oqtepa mahallasida. Bank tomonidan menga ogohlantirish berildi sentyabr oyida. 3,5 million so'm qarzingiz bor deyildi. Oktyabr oyini boshida esa ogohlantirish xati keldi. Men bir oy davomida 3,5 million so'm bankga to'lov qildim. To'lov bo'lganimdan keyin esa hozirda qarzim yana 2,800,000 so'm turibdi. Qarzdorlik qayerdan kelib chiqdi? Nima uchun? Qaysi bankda? Xalq banki. Qani markaziy bank? To'xtayev. O'tirib bugun bank chaqirasizda bu singlim bilan ketmasdan bugun bankga olib kirib razbor qilib chaqirib bitta bitta ko'rib chiqasandagi masalasini ko'rib kim o'yin qilgan bo'lsa bankni joyiga qo'yasan agar bu yoq tushunmagan bo'lsa tushuntirasanda tushuntirish bilan bir qatorda kredit qanday yopamiz yordam berasan. Ma'qulmi? Ma'qul, rahmat. Yana bitta muammom bor. Nima muammoyiz? Yoshlar kelajagimiz jamg'armasidan chiqqan kreditlar 5 yillik asosda berilgan, 7%dan. Lekin bu bank tomonidan menga berilgan kredit 4 yillik. Shu masala yuzasidan men sizga murojaat qilgandim. Bular keldi uyimga kech bo'lganda qo'l qo'ydirib olishdi. To'g'irlab beraman deyishdi. Boshda qo'yib bermadim, kelaverdi, ketaverdi qiz bolaman ha deb uyimdan uyimga bank kelaverganidan keyin men majburman. Qara, sen eshitmaysanmi? Buni ham senga Otabek. Tushundingmi? Hozir ko'rasan. Bir narsa iltimos qilsam maylimi? Haftachi tumanida 3 bank bor. O'sha bank xodimlari hammasi emas. Ba'zi bir bank xodimlari muomala madaniyatini o'rgansin. Bizlar ulardan qarz olganimiz yo'q qissasini do'g'irmasin. Kafilimiz bor, bezovta qilmasin, oila tinchligini buzmasin. To'g'ri aytyapsiz. Tushundingmi? Odamlarning yig'dagini ko'r, monitoring qil. Klientlarga xat jo'nat. Qaysi xizmat xodimimiz eng yaxshi xizmat xodimimiz? Eng yomon xizmat xodimimiz, eng qo'pol xodim kim? Kim senda anonimni foyda bo'lar, anonimni. Haqiqat. Sen bizning bankimizda o'rning bormi dedagini xulosa qil. Bu ham masala, bu zvonok senga. Juda to'g'ri gapni aytdingiz. Sizga rahmat. Haqiqat bu. Yana bir ishtirokchi Sevara Saxadova ko'rish qobiliyati cheklangan ukasiga uning ko'zini operatsiya qilish va davolash uchun viloyat hokimidan yordam so'radi. Bepul ko'zingizni davolab beradi. Ukay. Shuningdek yana bir qator yoshlar uchrashuvda o'z muammolariga yechim topishdi. Ota-onam olib ketgan. Shu yerdan ishlash kerak. Tuman hokimi shug'ullanadi. Yaxshi ish topib berdi, ishga joylashtiradi. Sindoshim bas hodisada nogiron bo'lib qolganda mana 7 oy bo'lyapti. Ota-onasi juda qiynaldi-da. Kecha kuni kecha borib ko'rdim. O'zi yig'lagilik ahvolda bo'lib qiynalib ketdi. Sinfdoshim bo'ladi-da. Bo'ldi, senga rahmat. Sinfdoshingda shu og'ir ahvolda qolganimizga ko'tarib kelishim yaqin aka. Hokimning o'zi boradidagini-ku shu sinfdoshinga yordam beradi. Men o'zim ham mana hozir yozdirib qo'yamiz. Bizlar saxovat fondimizdan viloyatdan ham bir moddiy yordam beriladi. Viloyatdan ham keladi-dagini. Rahmat, sizga rahmat. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda mahallada 18 dan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar 7948 nafarni, shundan uyushmagan yoshlar soni esa 719 nafarni tashkil etadi. Kredit olib, tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagini bildirganlar soni 294 nafarni tashkil etadi. Paxtachi tumanidagi muloqot samarali o'tdi desak xato bo'lmaydi. Unda 70 dan ortiq yoshlar ishtirok etishdi. Har bir murojaat birma-bir tinglanib, shu joyning o'zida hal etildi. Yer ajratish borasidagi murojaatlar esa bundan mustasno. Chunki yer auksion orqali xarid qilinishi ularga tushuntirildi. Yoshlar o'z muammo va takliflarini bildirgan bir vaqtda ularning ota-onalari uchrashuv bo'lib o'tgan 6-chi maktab zalidan tashqarida har kungi dolzarb muammolar haqida viloyat hokimiga murojaat etishdi. Bu gaz balonlarini o'z vaqtida yetkazib berish, Sardoba mahallasida suv ta'minoti, elektr uzatish simyog'ochlarini o'rnatish kabi murojaatlardan iborat bo'ldi. Hozir u yoqdan jo'natadi. Bugun masala yechildi. Endi zadni gaz balonni ham joy-joyga qo'yishimiz
kerak. Zalbani qo'yib, menga videosini tashlab berasan. Hokim va yoshlar uchrashuvi yakunida Sardoba va Quvondiq mahallalari aholisi yaqinda ta'mirlangan yo'llar uchun minnatdorchilik bildirishdi. Ma'lumot uchun shu yilning o'zida 100 km yo'lga asfalt yotqizildi va 23 ta yangi transformator o'rnatildi. Yo'l bo'yicha rahmatnoma aytsak bo'lam, sizga tashakkurimizni aytsak bo'ladimi? Katta rahmat shu yo'lni qilib berganingiz uchun. Mana mahallalar faxriyorlik qilamiz. Men rahmat sizga hokim bo'lib. Chiroqda qilgan ishlarini. Rahmat. Hammasi rahmat. Uchrashuv yakunida yoshlarning taklif va murojaatlari yozib olindi hamda 10 kunlik ijro muddati bilan viloyat hokimligi tomonidan nazoratga olindi. Viloyat hokimining yoshlar bilan uchrashuvlari viloyatimizning boshqa shahar va tumanlarida ham bo'lib o'tadi.